Çizotka çoğundan burası. Yasa! Aslarga o sonunda pıl topşa, ma öyle bir yürüpem mi? Hal üstünde boyup gete, hemen kursup koyama. Tuzu alıp yürüdüm çimen. Eğer siz düzeyimi istiyse kırıksanız, biz sizin pulinizde 10 para var geç kopaydırıp yaramaz. Kimçi? Tırdı. Sen tradingçiler bana aldaysan, bana gerekmez. Sıla maşeniksiler. Eğer iş olmasanız, bana iş bot. Assalomu alaykum. Turdiali tradingchiga rahmat aytmoqchiman. Chunki ular sabab 2 million pulimni 20 million qilib oldim. Turdiali tradingchi eng ishonchli tradingchi. Turdiali aka rahmat. Ya Turdiali, men chiqaman bo'ldi. Menda qaqas 2 million pulim bor edi. Mana senga shu o'tkizdim Turdiali, ketdi pul. Pulingiz 8 million bo'ldi. Yeah! Seriyozda 8 million pulim bormi hozir mana? Bo'ldi, berasanmi pulni? Shoshma. Yana pulingizni ko'paytirishingiz mumkin. Ayamni pesasini tikaman. 5 million puli bor edi ayamni manda. Ketdi. 5 million bordi Turdiali. Qabul qil. Pulingiz 50 million bo'ldi. Ey Turdiali, ayam quvonchdan bor, qozi bor, yo'q deydi. Onangiz uchun xursandman. Qadesh, rahmat Turdiali. Davay. Nima qilyapsan, juri? Ha, hech narsa qilmayman, kontrol o'ynayapman. Bor, keyin gaplashamiz. Bor. Turdiali, bitta jo'ram keldi, u meni ko'ra olmaydi. Bu sirni lekin hech kimga aytmayman, sen ham hech kimga aytma. Faqat men boy bo'lay, men zo'r bo'lib ketay. Endi siz ko'proq pul tikib, ko'proq daromad oling. Hozir jo'rajo. Turdiali, bratchka, uyni sotdim, mashinani sotdim, molni sotdim, dadamning gashtagiga pulni olib keldim. Xotindan boshqa hamma narsani sotdim. 80 ming dollar. Отправление получите дахи. Aka, tabriklayman. Sizin jamoangiz bilan birgalikda qattiq hurmat qilaman. Siz bugun aka, muvaffaqiyatli, uxladingiz. Turdiali, seriyasi qiliqqa? Turdiali, o'ynashma chora, ye? Turdiali, masam ushlasam, sen nima qilyapsan?